Tegirmonning charpalagi aylansin, Boshingni aylansin. Yurak bag'rim senga boylansin deydi-yu. Yurak bag'rim demang, qo'toqlarim senga boylansin. Chegaradan chiqish yo'q, bir yo'l. Ayting, shunaqa ayting. Yettini ayting. Mayli, uyalsangiz bunaqa deng. Asboblarim aylansin deng. Ay, yo'q. Sizlardan ham bo'lsin endi, mehmonlardan ham bitta hamta. Meni ham bugun tug'ilgan kunim 28-iyul bo'ldi bizda mana Qirg'izistonda. Boshlandi уже. Ikkalamiz tug'ilibmiz-da. Men tug'ildim. Yo'q, behazil, men yolg'on so'z aytmayapman, to'g'risi. Bitta qo'shiq aytib beraymi? Ha, aytib bering. Janon bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan jigarimni sen yondirasanmi? Ay, yore, yore. Ayting, faqat Hozir. ko'proq ayting, kamroq aytmang. Qarg'alarni ayting. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. U eski qo'shiq u. Mayli, faqat to'xtamang. Tez-tez ayting. Hidi kelsa mast bo'laylik. Oh, hidi. Hidi kelsa mast bo'laylik. Ringalar, yana ringalar, ringalarning yo'liga. Yana shungalarning Nimani yo'liga. hidiga mast bo'l, nimani hidiga mast bo'lasiz? Voy, endi shuni bilishingiz shartmi endi? Hali aytdim. Ayting. Kechirasiz. Insonni bir o'zida fazilat bo'ladi, insonda bir hid bo'ladi, shirin, xushro'y. Meni hidimga mast bo'lasizmi? Mashalloh. Mashalloh. Bo'lamiz. Ha? Dunyo go'zalisiz, Shoiraxon. Meni hidimga mast bo'lsangiz, qanday ko'zlaringizni yumasiz? Qanday bunday bo'lib ketadi, lip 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 bo'lib ketadi. Lip lip lip. Jononga bordim bir kecha. Bir-bir bosib astogina. G'ayra g'ayra dam badam. Oromijonim sen mening. Boya bir narsani hidi kelsa mast bo'laman dedingiz. O'shani ayting. Qarg'alardi, qarg'alardi. Yo, o'sha qarg'ani o'rniga Ayting. Shoira, shoir, voy rahmat. Shoirani hidi kelsa mast bo'lang deng. Ayting. Voy, Shunday. Vigni tiqib yubormang. Vigni tiqib yubormang. Aytmadik endi, ustaga bitta eshitaylik. Ana hamma qarg'ani ayting deyapti. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Marg'ilonning yo'liga. Hidi kelsa Gildirmon cholib mast turaymi? bo'laylik. Hidi choling, hidi kelsa mast bo'laylik. Shoiraxonning ko'ziga uzr. Bu to'g'alanavermi? Shoiraxonning uzr, uzr. Dam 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 dam. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, aka. Aytinglar, sizlardan ham bo'lsin endi bitta hamta. Men dam olib turaman. Qanday kayf qilardingiz meni hidimga? Bitta ko'zingiz qanday edi? Ay, ko'zim lip lip bo'lib ketadi. Aytdimmi? Qanday hid? Lip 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 bo'lib ketadi ko'zim. Oh, Ya, ma bugun tug'ilgan kuningizmi, aka? Ha, men yolg'on gapirmayman, yoshim katta, xudo xohlasa. Aka, Yaqinda- siz qo'shiq aytadigan kun ekan, bugun ayting unda. Siz tug'ilgan kuningiz ekan. Voy. Jonon bo'laman deb hammani Voy kuydirasanmi? dod, onamlaring. Kuygan jigarimni sen yana yondirasanmi? Ey yore, yore. Voy dod. Ey do'st, qancha yo'lni bosib o'tdik biz. Yomonu yaxshini bilib qo'ydik biz. Yomonu yaxshini bilib qo'ydik biz. Voy jolab. Bir kuplet bo'lsa ham Sohibmardon bo'laveradi. soylari soylanib Hop. oqadi, yo, soylanib oqadi. Voy dod. Sohibmardon soylari Xurshid Rasulov soylanib oqadi, yo, soylanib oqadi. Kokillari har yona tovlanib oqadi, yo, tovlanib o'tadi. Soy bo'yida bir nozanin sochini taraydi, sochini taraydi. Sochini tarab u yoqqa yana qaraydi, yo, Yon yon qaraydi. Ashay shoiraga o'ynab oling bitta. Tegirmonning charxpalagi aylansin, o, aylansin. Raqadum, raqadaqadum. Ya shu muzikallar yo'q bo'lyapti. Tegirmonning charxpalagi aylansin, o, aylansin. Yurak bag'rim senga boylansin deydi-yu. To'qib yuboryapmiz. Yurak bag'rim demang, qo'toqlarim senga boylansin. Chegaradan chiqish yo'q, bir yo'l. Ayting, shunaqa ayting. Aynib ketish yo'q, aynib ketish yo'q. Mana shunaqa ayting deyapti. Ashetdiga ashetdini ayting. Mayli, uyalsiz bunaqa deng. Asboblarim aylansin deng. Ay yo'q. Sizlardan ham bo'lsin endi, mehmonlardan ham bitta.